Mana aziz yurttaşlar, bugün 13 dekabr, davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz chiqib ketadi. Bu turgan joyimiz hozir stoyanka bu. Mana shu avtobuslarimiz soat 6 da vokzalda kirib borib, hamyurtlarimizni Toshkentga qarab olib ketadi. Qo'yamiz. Bu turgan joyimiz stoyanka bu, avtobusda turadigan stoyankasi. Lekin mana shu avtobusimiz nasib bo'lsa mana shu kun 13 dekabrga yo'lga chiqadi. Uzoq yaqindan keladigan akukalar, agar kimdan kimga bilet kerak bo'lsa, mana shu ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Mana avtobuslarimiz Uztrans kompaniyasi avtobuslari. Mana avtobuslar Uztrans kompaniyasi avtobus Lans. Kimga bilet kerak bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar. İsmim Jahongir, ko'rsatib qo'yaman. Mana shuni birimga WhatsApp bor. WhatsAppdan bemalol o'zimga qo'ng'iroq qilib, biletni bron qilsangiz bo'ladi. Aziz vatandoshlar, mana bugun 13 dekabr, davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz hozir ketyapti. Hozir ichki holatini ko'rsatib qo'yamiz. 284. Ha, mana avtobusimiz polni. Mana proxodga bir xil odam bor deydi. Mana ko'ringlar, proxodiga odam yo'q. Mana hammasi avtovokzaldan chiqdi. Nima? Tinkoff mi? Yo, Tinkoff. Mana buni 2 dekabrga avtovokzalimizda mana chiqqan avtobusimiz polni, bironta pustoy joyi yo'q. Nasib bo'lsa 2,5-3 sutkaga qolmay olib qo'yiladi. Biletimizning narxi shu kecha kunduzda 8 ming rubl. Ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasiz. Shu bola aytadi. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. Aka, ishonarli ekanmi shu avtobusda? Ha? Oldin ham kelib qatnaganmiz, ikki marta. Sizdan keyingi o'rtoqlaringizga nima deysiz? Tavsiya qilamiz sizlarga. Mahalla sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringiz yaxshi bo'linglar. Aziz vatandoshlar, mana 13 dekabrga 2 avtobusimiz ketyapti. Mana hozir ichki salonni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana to'xtang, bitta nima qilaylik. Mana 13 dekabrga mana avtobusimiz to'ldi. Yo'q, bironta pustoy mesta yo'q. Ishonarli ekan aka. Ha? Nechi pul oldingiz biletni? Bilet olib kelsam oldim. Xo'p, nechi pul oldingiz? Ha, o'g'dan oldingizmi? Nechi pul oldingiz aka bilet? 1000 oldim. Xo'p, siz ham nechi pul oldingiz aka? Xo'p, mana eshitdinglar biletni narxini. Pastroq o'tiring aka, men sizni zaps qilatganim yo'q aka, mening ishim zaps qilib taylab berishim kerak aka. Mana avtobusimiz polni, ekranga raqamimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Ha. Mana avtobuslarimiz nasib bo'lsa 2,5 sutkaga qolmay 7000 borib qo'yadi. Mana ismini ko'rsatib qo'yaman. Kimga bilet kerak bo'lsa WhatsApp orqali gaplashib, bemalol telefonlashib biletni bron qilaveringlar.